2012 yil mana GSV Svet Lacetti avtomobili. Soda bo'lib. Kraskan so'rashga hojat yo'q menga. Yo'q ha? Uyat bo'ladi. Uyat bo'ladi. Lagi mashinga. 2011 yil Captiva avtomobili, Captiva so'raganlar uchun. Trabega qancha bo'lgan aka? 4000 trabeg. 4000 km bo'ldi. Hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidagi G'anisher. Siz G'anisher o'z kanalini tomosha qilyapsiz. Hozirgi bo'ladigan videorolikimiz Qarshi mashina bozorining davomi bo'ladi. Bundan oldingi qismlarni ko'rmagan bo'lsangiz, tepada link chiqadi, o'tib ko'rishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ko'p gapirib o'tirmaymiz, videoni boshlaymiz. Videoni boshlashdan oldin albatta videoga kommentariya yozinglar. Kanalda yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar do'stlar. Biz videoni boshladik. 2010-yil, mana qora rangli Nexa 2. 2010 yil. 1.6 motor yoqilg'i metanda. Gravika bis konditsioner. Balonning holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi balonning holati. Orqadan ko'rinishlari. Nexia shunaqa rangidan ham ko'plar so'rashadi, bozor kam chiqadi. Bozorchi. Tomchim kraskasi. Kraska yo'q, bir tomchi. Zapas kerak joydan. Zanglagan joylar bormi? O'sha ustozim zapas kerak. Hozir olib qo'yaman. 2010-yil. 2010 yili. Trabek qancha bo'ldi aka? Malbek trabek qancha? Jihon poli krizli bor. 160 ming? Halol, ha? Halol. Qaytarilmagan. Ha, 160 ming bo'lgan ekan. O'chiramiz. Salon orqa tomonlari. Kraska bormi yo'qmi aka? Kraska yo'q-a? Qancha deyapsiz narxi? 5.5 ming? Kami bor. Varan chiqadimi? Vekipga barter. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz 91 213 4621. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2005-yil Nexia 1 avtomobili. 2005 yili. Yonboshdan ko'rinishi. Sons motorda konditsioner, gidravlika. Gaz qo'yilmaganmi aka? Yo'q, benzin. Qo'yib olib tayilanganmi yo o'zimdan qo'yilmagan? O'zimdan qo'yilmagan. O'zimdan qo'yilmagan-a? 5 bo'lsa. 6 bo'lsa. Olganmi? Ha, ochaman, o'zim ochaman. Chexol polikrizlar bor. Probek 300, 135 ming ekan. Salon orqa tomonlari. Do'stlar, kamera o'ynab-o'ynab ketyapti, sababi odam ko'p. Qutilib-qutilib video olyapmiz. Zapasga mashinani zanglagan joylari yo'q. Odam ko'p, shuning uchun yaxshi ko'rsata olmay qolaman. Kraska 100% javob, nega? 100%. 100%, ha? Qancha deyapsiz narxi? 6000. 6000 kami bor. Variant ham qilib berasizmi? Ekipga barcha faqat naqdga chiqadi. Bozor qancha qilibdagi? Bozor 5.4 dan qaytdi. 5.4 dan qaytdi. Bermadiz-a? Qo'shsa berasiz. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri 90lik. 90lik? O'zimnikini 11. Ha, uni ko'rdim. 911. 911. 8490. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Mana ham bitta chiroyli. Mana o'sha akamizdan. 2020-yil, mana Nexia 3 avtomobili. 2020-yil. Yaxshimisiz? 5 motorda. Gaz qo'yilmagan-a, aka? Gaz qo'yilmagan. Oktyabrga chiqdi.
Oktyabr ayı çıkan 2020 yılı. Biraz akim kattır. Balolu yenge tuttu. Balolu halatı yenge. Daha işte o duru. Ben kırat külü tuza bas geleceğim de. Tarabeyge hancı bu yanı? 4000 bir abi. 4000 kilometre oldu. Yoksa geri zincire taşlayın. Tarp edelim. Salonda arka tamalları dostlar. Neyse 3 sonra ben bu için. Klasik değil mi gene gel? Klasik değil mi gene? Hangi de yapsın gene arkam? 87 diyorum ben. 87 kâma bu. Varın çıkadım. İki kişi barter. Ama adam bir tür. Barter çıkadı ha? Kanak mı şimdi? Farklı. Kabla sorarsan. Bir ismin sana. Telefon numarası? 90 0 0 8 0 8 0 8. Benim orada telefon kalıp saat dolaşıp alışıyorum. Kime 20 yıl, Nexia 3 avtomobili. Kime 20? 5 motorda, metan koyulgan ekan. 4 paket metan. 4-paket ana metan koyulgan. 20 000 yurgan. Motor probeg 20 000 bo'lgan. Balolar yangi turibdi. 90. Balolar yangi. 4 tala balon ham yangi turibdi. Salon. Salon orqa tomonlari. Bitana. Chon ochib bo'lmayapti. Zapaska joylari. Kraska degan Hozir yaxshi ekan. Yo'ltirma. Unga bu top toza bir pul tur. Javob. Gapiraman desang men. Faqat toza mashin chiqaman. Ha. Jilt yangi. Jilt yangi. Narxi qancha? 90 million deyapman. Jilt 90. Kami bor? Kami bor, kelishaveraman. Naqd pulga savdo qilamiz. Ekipaj? Yo'q, faqat ekipaj. Naqdga savdo qilamiz. Faqat naqdga savdo qilasiz. Kelishtirib berasiz siz naqdga. Shunday, shunday. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 312. 312. 2930. 2930 bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin mana kelishtirib beradilar deydi. 2020 yil oq rangda Cobalt avtomobili 2020 yil tuman keladi. 1.5 motorda 2000. Probeg 2000 ha? 2000 probeg bo'lgan edi. Tabriz konditsioner hamma narsa bor. Balolar holati yaxshi turibdi, mana orqadan ko'rinishi. Probeg 2400 ekan. Salonda. Salon qismi orqa tomonlari Cobalt so'raganlar uchun. Zapaska ankrat kluch hamas joyda. Savda bo'la. Kraskan so'rashga hojat yo'q menga? Yo'q ha? Uyat bo'la. Uyat bo'la. Rangli mashinangiz. Qancha deyapsiz aka narxini? 102 kelishamiz. 102 kami bor, kelishtirib berasiz. 98 bo'lsa beramiz. 98 bo'lsa berib yuborasiz ha? Telefon nomeringiz? 91-li 960-32-45 32-43 oxiri. Bemalol telefon qilib, savdolashib olasizlar do'stlar. Chiroyli narxga berarlar. 2018 yil Gentra avtomobili. 2018 yili. Brend Ravon. Bedachasi bor. Metan qo'yilgan ekan. Qo'yilgan. Zapas kerak joyida tankrat qo'yish. Kraska bormi u maga? Kraska bir tomchi yo'q. Kraska yo'q ha, radni.
Balolar yangi. Ufergacha radnoy turibdi. 1.5 motorda metan qo'yilgan. Abis dekor akkumulyator. Konditsioner bor hozirgidek. Salon qismi. Salon orqa tomonlari. Zamokni o'qib ko'rsatamiz. 64500 km bo'lgan ekan do'stlar. Pirabega 64500 bo'lgan. Kraskani toza dedilar. Narxini qancha desak, 110 mi? Ha, 110 mi. 110 kami bor, ha? Kami. Garantiya ham chiqadimi? Ha, gaplashaman. Bir qavatda, bir oy mumkin. Kutishiga bor, ha? Kutishiga bir ikki oylar bor. Uzoq. Telefon nomeringiz? 97-lik. 97-lik. 312. 312. 29. 29. 30. 30. Bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2012-yil, mana GSV Svet, Lacetti avtomobili. 2012-yil. 1.8 motorda metan qo'yilgan ekan. Abis. Balolar holati yaxshi turibdi. Balolar holati yaxshi. Yetish kerak, keyin qista qo'yadi-da. Probek qancha bo'lgandagi? Probega 114 ming. 114 ming. 114 ming. Halol yurgani. Ha? Halol yurgani. Halol yurgani. Bir oy bo'ldi metan qo'yilgani. 12 dekabr kuni metan qo'yilgan. 12 dekabr kuni qo'yilgan ekan. 12. Chexol qayoqqa rezillar? 85 so'rayapman. Salon orqa tomonlari. Boshqa bu tamomda toza Lacetti so'raganlar uchun orqani yopib qo'ydilar. Yo, men gaplashaman. Bu menga bir avarlashmaydi aka. Men oldimdan chiqdim, o'sha gapga men qaytib o'tmayman. U yerda bir tursin qo'shaman desa, u aytgan undaqa o'yinchi emas mana. Rossiyadan kiritdim. Aytdimmi shu gapga? U 2 million, 3 million uchun u bunatigan odamdan undan keyin biroq yalchimaydi aka, mashina bo'lmaydi. Endi men bu kishilarga bir nima dedim endi. Aytdiraver. Mana odamlarga bir chip olsak. 12 yashaydi. Narxini qancha deyapsiz? 85 deyman mana. Kami bor. Kami bor, bor. Variant chiqadimi ekipga barter? Endi undaqalarni men tushunmayman aka. Yo, masalan yarimini berib qolgani bo'lsa. Yo, yarimini yo'q qil undaqa gapdan. Faqat naqdga. Qancha bo'lsa telefon qilsin, to'g'ri? Endi telefon qilsin endi mana 85 deyapman, kelishtirib beraman uka. Ko'raver xohlagan. Ha, so'rayversin. So'rayversin. To'g'ri kelsa so'rasa, ha, to'g'ri kelsa beraman. Telefon nomeringiz? 91-lik. 965. 965. 59-94. 59-94 mana do'stlar, telefon savdolashib olasizlar, variant degan narsa yo'q ekan. 2011-yil Captiva avtomobili, Captiva so'raganlar uchun. Bu ikkinchi pozitsiyasi, pozitsiya 2. Balolar holati yaxshi. Yaxshi holatda turibdi. Orqadan ko'rinishlari. Chexol bo'lgan, kojini chexollar bo'lgan, oyoqdagi rezillar. Probek qancha bo'lgan-da aka? 70 ming. 70 ming probek bo'lgan, ha? Probek 70 ming bo'lgan, audio sistemalari, avtomatik korobka, garajchi. Audio sistema, torpedalar. Salonda orqa tomonlari lyuklar bor. Captiva so'raganlar uchun mana qarshi mashina bozoridan Captiva. Kraska bormi bo'lmaydi? Kraska tegmagan, radnoy, ha? Radnoy. Balonlar ham bir hafta bo'lib qoldi. Tonirovka ruxsatnomalar bor? Hammasi bor, bir oy bo'lgan. O'zim nomiga
ماشین اوزی نامی زیگه. نرخان خانچه دی اپس دگه؟ 16000 می. 16000 می کم با؟ باره. وارن تام خبر است می‌بی کیپ که بار تو. بی کیپ که. باشه خانچه بیست بله کم با. 70 فایز نه؟ تلفن نمریز؟ 720 کی 60 لی. 720 60 60. بیمار اول تلفن کلپ ساده لاسیب آلسیلا ممکن است.